maktabni tomini biza shifr qilganmiz. Bilasizlar, O'zbekistonda ish tanqisligi juda ham yuqori. 9 yil o'qib 4 million oylikka ishga kiradi. 2 ming dollar. Ha, Westminster'ga kirmoqchimiz. 4 ming 5 ming dollar. Jahon tillarigami? 3-4 ming dollar. Mana pul repetitorda. Aytmoqchiman, shu yaponlachalik bo'la olmaymizmi biz? Ta'lim sohasiga shunaqa tupurib qo'yganimiz bor. Direktor katta yo'mini ish kerak. Menga o'qishga topshirib 4 yil o'qib yoki 6 yil o'qib 2-3 million 4 million oylik kerak emas. Migrantlar katta foyda keltiradi. Musofirlar katta foyda keltiradi. Gayla keltiradi. O'zbekistonga eng katta pul O'zbekistonni xuddi sigir kabi sog'ib yotganda qanchadan qanchasi bor, ochilmagan yuzlab basharalar betlar bor. Xudo xolasa bir kelib qolsin. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan yanaman Doston Shuhratovich. Do'stlar, videoni nomini ham, obloshkasini ham ko'rdinglar. Qo'polligim uchun, balki ortiqcha gapirib yuborganligim uchun, qanaqa tushunadi kim mana gaplarimni bilmayman-u, lekin to'g'ri gap kimga yoqadi, yoqmaydi, to'g'ri gapni to'g'rilikcha aytaman. Bilganlarimni, ko'rganlarimni aytaman. Eshitganimni to'g'ridan-to'g'ri aytmayman, oldin tahlil qilaman, bu rostmi, yolg'onmi. Hozir men sizlarga ko'rgan narsamni o'qib bermoqchiman. Undan tashqari bu narsani hamma biladi, lekin aytilmaydi. Demak, boshlaymiz do'stlar. Videoga oldindan like bosib, kommentariy yozib qo'yinglar, iltimos. Mana shu video ko'tarilib, kerakli joyga yetib borsin. Mana shu mavzularni odamlar ko'tarib chiqib boshlabdi. Odamlar endi buyog'iga demokratiyani mahkam ushlab olib, haqqini talab qiladigan bo'pti deb qo'rqib, mana shu ishni qilmaydigan bo'lishsinki, bizga mahkam turinglar. Kommentariyaga nima deb yozishni bilmasanglar, nechinchi prosmotrlik, nechinchi kommentariyaligini, nechinchi like yoki nechinchi dislike bosganingizni yozib qo'ying. 4ta 5ta kommentariy yozsa har kim bitta like bossa bo'ldi. Kerakli joyga yetib boradi bu narsani o'zi xudo xolasa. Do'stlar, menga har bir gapimga qo'shiladigan bo'lsanglar, qo'shilaman deylar, qo'shilmaydigan bo'lsanglar, sen yolg'on gapirib turibsan deb o'tib ketaveringlar. Hozir like bosing, videoning o'rtasiga borgandan keyin yo oxiriga borgandan keyin gaplarim yoqmasa, like qo'yib tashlab, dislike bosib tashlaysiz. Demak, boshlaymiz do'stlar. Hamma tayyor bo'lsa, Andijonda yig'-yig' yana boshlandi. Pul yig'-yig' yana boshlandi. O'qituvchilarga maktab ta'miri uchun o'lpon solindi. Nafaqat Andijon, 12 ta viloyatni har bir tumanini, har bir maktabida, qishlog'i, shahari, har bir maktabida bor bu narsa. Balki Toshkent shaharda yo'qdir, boshqa hamma joyda bor. Men o'qigan davrimda ham shunaqa bo'lgan. Buni isbot tariqasida 34-son umumta'lim maktabi Xorazm viloyati Hazarasp tumanini misol keltiraman. O'sha yerda o'qigan 96, 97, 98, 95, 94 yillardan hammasi biladi, maktabni biza shifr qilganmiz. Maktabni tomini biza shifr qilganmiz. Pul yig'ib, har yil 6-7 mingdan pul yig'ilardi, 8 mingdan pul yig'ilardi yosh o'qigan vaqtimizda, 5-6 sinf. O'sha yili bizadan 20 mingdan pul yig'ilgan. 20 ming katta pul edi. O'sha paytda 65 mingga velosiped berardi. Velosiped berardi, katta velosiped. Endi hisoblab ko'raveringlar, qancha pul biz hozirgi vaqtda kelib, qancha pul berganmiz. Andijon tumani HTBga qarashli 36-chi umumta'lim maktabidan yozmoqdamiz. Maktab ta'miri uchun sinfi borlarga 75 ming, sinfi yo'qlardan 150 ming so'm pul yig'ilmoqda o'qituvchilardan. O'zi shundoq ham yil davomida har oyda turli bahonalar bilan maoshimizdan 50-60 ming so'mdan ushlab qolinadi. Buni nimaga ushlab qolinishini ham aytaman hozir. Maktab direktori o'zidan o'zi Lacetti, Gentra, Captiva, Malibu minmaydi. O'quvchilardan, o'quvchilarni o'qituvchilaridan pul yig'ib, oylik yig'ib, maktabga kelgan narsani 10dan 2sini maktabga tushirib, qolganini sotganligidan minadi bu mashinalarni. Balki 100% direktorlar unaqa emasdir, lekin judayam ko'pchiligi shunaqa. Ochig'i, o'qituvchilar direktor ustidan arz qilgani ham qo'rqamiz. Albatta qo'rqasizlar. Bitta qog'oz, bitta qog'oz, ikki qator so'z, bitta gap, bitta nuqta, 5 minut vaqt ishdan bo'shatilasiz. Chunki akasi IIB tizimida mansabdor, ammo biz mansabdorlar xohishi emas, qonun ustuvor jamiyatda yashayotganimizga ishonamiz. Noqonuniy yig'imlarga chek qo'yilishini so'raymiz. Qaysi maktabida? Andijon tumani HTBga qarashli 36-chi umumta'lim maktabi direktorini akasi IIB tizimida mansabdor ekanlar. Shuning uchun direktor ustidan yozishga yoki direktordan arz qilishga yoki gap qaytarishga
juda ham qo'rqaganlar. Maktabda shunaqadir, direktordan qo'rqishar, akasi IIBda ishlaganligi uchun. Boshqa maktablarda ishdan ketishdan qo'rqishadi. Bu yerda tuhmat bilan qamalishdan qo'rqishsa, boshqa maktablarda ishdan ketishdan qo'rqishadi. Bilasizlarki, hamma joyda kadrlar tiqilib yotibdi. Bizada o'zi ish tanqisligi, bilasizlar, O'zbekistonda ish tanqisligi juda ham yuqori. Televizorda falon odam ish bilan ta'minlandi, pismadon odam ish bilan ta'minlandi, yosh kadrlarni jalb qilmoqda degan gaplarga men ishonmayman. Nimagaki men ko'rib yuribman. Ko'rib yurganlarim qanaqa? Kollej vaqti boshlanadi. Biz vaqtimizda shunaqa bo'lgan. Kollej vaqti 1-chi, 2-chi, 3-chi kurs kollejni o'qimasdan faqat repetitor. 3 yil repetitor uchun 4 yillik o'qishga, oliy ma'lumotli o'qishga kiraman, bakalavrlik darajasiga kiraman deb 3 yil o'qishadi. Ana keyin amallab kontraktga kirishadi yoki grantga deylik. Qaysi biri bo'lsa ham. Yana 4 yil o'qishadi. 7 yil umr zavol bo'ldi. Ketdi, o'qishni bitirgandan keyin shlapasini otib Rossiyaga ishga ketishadi. Qidetsa yarmi. Yarmi deyik olaylik, yarmi. Qolganlari 50%dan 30%i Rossiyaga ketmagan, O'zbekistonda ishlayman deb qolganlardan 50%dan 30%i ishga kirib ketadi. Shu oylik menga bo'ladi. Nima qilamiz endi 4-5 yil ishlasak oshib qolar. O'zbekistonda bilasizlar, stajga qarab oylik oshadi. Aqlga, bilimga, boshqa narsaga emas. Qolgan 20%i men bu oylikka ishlamayman deydi. Men magistrga topshiraman, yana 2 yil o'qib kelaman. Ana bu 20% 2 yil o'qib kelishga ketdi, yana 2 yil minus. Orada kollej bilan hisoblaganda 3 yil, bakalavr hisoblaganda 4-7 yil bo'ldi. Yana 2 yil o'qib kelsa 9 yil bo'ladi. Ana keyin bu bechara 9 yil o'qib kelgandan keyin 2.5 million oylik ki. 3 million boring yana. Boring 4 million oylikka ishga kiradi. 4 million oylikka. 9 yil o'qib 4 million oylikka ishga kiradi. Buncha aql, buncha ketkizgan vaqt, ishsiz umr. Endi tahlil qilamiz. Mana shu bechara maktabga o'qituvchi bo'lib ishga kirdi 4 million oylik bilan. Har oy 50, 60 ming, 100 ming mana bu narsaga, mana bunga, mana bunga kerakmas narsalarga bulardan pul yig'ilsa, remont vaqti kelgan vaqtda pul yig'ilsa, bu bechara qachon uylanadi keyin? Agar o'g'il bola bo'lsa, qachon uylanadi bu? Qachon pul topadi? Uylanish uchun O'zbekistonda qancha pul ketadi deymiz? Taxminan obshi qaysidir viloyatda 100 million ketadi uylanish uchun, qaysidir viloyatda 50 million, 40 million ketadi. O'rta hisobda 70 million deb hisoblaymiz, mayli. Lekin mana shu 70 million pulni yig'ish uchun mana bu bechara 9 yil o'qigan o'qituvchi 4 million oylik oladigan, endi 4 million deb oshirib yubordim, to'g'ri. 4 millionni yarmini oladi yo 3 million oladi. 4 million deyaveraylik. 70 million pulni boring yana ekonom variantda to'y qilaman desin. O'zi bu ekonom variantda to'y qilish ham boshqa narsalar uchun o'ylab chiqarildimi deymanda men. Oylik kamligi hisobigami deymanda, oyligi oshirish o'rniga to'yi ixchamroq qilinglar deyishdi. Qachon aytmoqchimanki, pul yig'ib qachon uylanadi bu bechara? 9 yil o'qib keldi, 4 milliondan har oyi 1 yilda 45, 46, 48 million bo'ladi. Uning ichida endi 48 millionning ichida oylik rasxoti bor. 2 million oylik rasxot bo'lmaydimi? Ishga borish, kelish, boshqa qilish, og'aynilar bilan o'tirish, u bu to'y bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi. Maraka bo'ladi, rasxot ketadi, oilani boqish kerak baribir. 2 million pul, mana o'zimni rasxodim bilan hisoblasam 3 million. Boring 2 million deymiz. Endi 1 yilda yig'gan puli u bechorani 25 million bo'ladi. Yaxshi tejab boshqa qilsa 25 million bo'ladi. Keyingi yili 50 million bo'ladi. Undan keyingi yili 3 yil davomida yig'adigan bo'lsa uylanishga yetar ekan. 9 yil bu yoqda ketdi, yana 3 yil ishga ketdi. 11 yil maktab bitgandan keyin 11 yildan keyin uylanishga to'g'ri kelar ekan. Agar to'g'ri hisoblab chiqadigan bo'lsak. Bu bechara sho'rpechani halol yo'l bilan o'qib, halol yo'l bilan ishlab, halol yo'l bilan uylanaman degan bechorani umri edi. Shu o'rinda bitta davlatni misol keltiraman. Yaponiyada ta'lim sohasiga shunaqangi e'tibor berishadiki, pora olgan yoki pora bergan odamni toshbo'ron qilishadi. Shunaqangi tarixi buyuk o'zbek davlati, o'zbek millati bo'lib turib, biz ta'lim sohasiga kelganda o'qishga kirish uchunmi? 2000 dollar. Ha, Westminsterga kirmoqchimiz. 4000, 5000 dollar. Jahon tillarigami? 3-4000 dollar deb osh qovoqlarni, mana bunaqa joylar tilda aytganda kadikalla deydimi? Ana shunaqalarni qovoq boshlarini o'qishga kirgizib qo'yib, bu buyoqda o'zi pustoy miya yo'q bo'lgandan keyin, bu yoqqa o'qishni bitkizib kelgandan keyin o'qishni kimdir o'qitish kerak bu, to'g'rimi? Jahon tillarida o'qib chiqqandan keyin bilamiz, bular jahon tilida 3 ga o'qigan odam o'qituvchi bo'ladi. Undan boshqasiga yaramaydi.
o'qituvchi bo'lsa, endi bilasizlar, yo'lini topib ketadi, kitobga qaraydi, boshqa qiladi, bu mana bunaqa bo'lsa kerak deydi, bu mana bunaqa bo'lsa kerak deydi. U na tarjimon bo'ladi, na git bo'ladi, na boshqa bo'ladi. Boshqasi qo'ldan kelmaydi, faqat o'qituvchi bo'ladi. Jahon tillarida 3 ga bit zo'rg'a bitqizgan odam o'qituvchilikni tanlaydi degan gapni ko'pchiligimiz bilamiz. Agar u 5 ga o'qigan bo'lganda hayotda o'qituvchi bo'lmaydi. U repetitor bo'ladi. Mana pul repetitorda. Oqib yotibdi hozir repetitorlarda pul. Aytmoqchiman, shu yaponlachalik bo'la olmaymizmi biz? Ta'lim sohasiga shunaqa tupurib qo'yganimiz bor. Shunaqa tupurib qo'yganmiz ta'lim sohasiga. Pul bo'lsa bo'ldi. Kelajak avlod qanaqa bo'ladi, kim bo'ladi, it bo'ladimi, mol bo'ladimi, farqi yo'q. Pul bo'lsa bo'ldi, o'qishga kirgiziladi. Ota-onalar misol, farzandini pul berib o'qishga kirgizadi. Bu miyangni ishlatsa, o'qishga kirib nima qilasan? O'qishni bitkizgandan keyin sen kim bo'lasan? Qaysi ishini eplab ketasan degan gap yo'q. Birinchi navbatda kelajak avlodni qaysi tarafga yo'nalib ketishida kelajak avlodni o'zini yoshlarni ayblashmas. Ularni orqasida turgan odamga oldin nazar solish kerak. Ular o'zi kontrol qilish kerak oldin. Direktormi? Direktor kaptiyo minish kerak yo'q. Direktor 2tadan 3tadan xotin qilish kerak yoki 2tadan 3tadan mashina qilish kerak, uy qilish kerak 2tadan 3tadan. Pul oqib yotibdi pul studentlarda. Buni bizani direktorlarimiz o'ylashmaydi ko'pchiligi. Men hammasi deb gapirmayman. Hammasi deb gapirsam to'g'ri kelmas. Yaxshilari bor orasida. Kimdir ko'rgan bo'lsa aytib yuboringlar shu narsani. Shunaqa direktorlar bo'lsa, bilim bo'lsa pul kerak bo'lib qoldi. Pul kerak vaqtda bilim bo'lmay qoldi. O'zbekistonda shunaqa bo'ldiki, ham pul, ham bilim kerak bo'lib qoldi hozir. Men shuning uchun o'qishga topshirganim. Menga o'qishga topshirib, 4 yil o'qib yoki 6 yil o'qib, 2-3 million, 4 million oylik kerak emas. 11 yildan keyin maktab bitkizgandan keyin uylanish kerak emas. Lutsi O'zbekistonda o'qib, davlat ishiga kirgandan ko'ra O'zbekistonga kattaroq foyda keltiradigan yo'l, ya'ni migrantlik qilgan yaxshiroq. O'zbekistonda ishlaydigan davlat ishchilaridan ko'ra O'zbekistonga migrantlar katta foyda keltiradi. Musofirlar katta foyda keltiradi. Bu mavzuga alohida to'xtalamiz do'stlar, keyingi videoda. Nimaga migrantlar O'zbekistonga eng katta foyda keltiradi deganimni aytib o'taman. Gaylar keltiradi O'zbekistonga eng katta pul, i migrantlar keltiradi eng katta pul. Qolgan sohadagilar keyingi videoda aytaman hammasini do'stlar. O'zbekistonni xuddi sigir kabi sog'ib yotganlar qanchadan qanchasi bor, ochilmagan yuzlab basharalar betlar bor. Xudo xolasa birgalikda ochamiz do'stlar. Qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi. Hoy, men shu yerdaman desanglar bo'ldi, mani ko'nglim xotirjam, ham motivatsiya bo'ladi. Sog'omon bo'linglar.